berilmog'i lozim. Tilni asrash bu millatni asrashdir. Til ilmning kaliti, ma'rifatning yo'ldoshi. Millatni saqlamoq uchun avvalo uning tilini saqlamoq kerak. Til bu millatning yuragi. Tilni yo'qotgan xalq tarixdan o'chadi. Til yo'qolsa ham millat yo'qolur. Til millatning ruhidir. Til xalqning tafakkuridir. Tafakkuri yo'q xalqning kelajagi yo'q. Til yo'qolsa millat ham.